Assalomu alaykum, qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolasa sizlarga shu Malibu Spani'larni obzorini qilib o'tamiz. Usta akamiz bilan birgalikda videodan ko'rishdan oldin like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa narxlarni arzon qo'yamiz. Kanalimiz yangi, obunachilarimizga xudo xolasa manzur keladigan narxlarda qo'yamiz. Bo'lmasa videomizni boshlaydik. Usta aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom Abdulloh. Dadabek akamiz bilan intervyumizni davom ettiramiz, obzorimizni. Sen boshlaylik aka. Bir qator o'z tanishtirib. Xo'p, buni shkafidan boshlaydigan bo'lsak, shkafini mana hozir bu holatda gulli oynada bo'lgan, bu zerkli oyna bilan bir xil laminatga yopishgan. Ichlarini ochib ko'rsatamiz. Bu tarafda yaqinroqdan ko'rsataverasiz. Kalda kiyimlar qo'yish uchun, tayda ikkita polkalari bilan bor ekan, ikki qavat. Endi buni o'rta tarafini ko'rsatadigan bo'lsak, o'rtasida ham ikkita polkasi borda, bitta yengil kiyimlar uchun tortma. Mana shim iligicha ham bor. Yangilik qo'yibsizlar bunisini ham. Bu yangilik. Ko'rishlar mumkin mana. Shim iligicha bo'ladi. Xo'sh, bu endi 3-taraf. 3-tarafda mana bitta bosh kiyim qo'yadigan joyi bor, sefi, uzun kiyimlar uchun. Seflar bilan ishlangan ekan. Endi tayda mana tortmasi bor. Xo'p, demak, hammasi ochiladi ekan. Hammasi ochiladi. Yengil ekan, ochilib yopishlari ham, unisiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Sveti bor. Sveti bor. Uchli rangda yonib o'chadi ekan svetlari. Bu rossiyskiy laminatda bo'lgan, kromkalari ham to'g'ri kromka. Xo'p, buni endi razmeriga keladigan bo'lsak, 2,5 metr joyga eni. Bu 220 ga tushadi. 2,5 220. Yoni 60. Tushunarli. Endi trimosiga keladigan bo'lsak, trimosi mana 3 ta tortma, 4-chi tepada sekretlar. Sekretlari ham bor ekan. To'rtta mana bu yoqlari. Eshiklari ham vakuumli mana. Vakuumli ekan, o'zi tortib olyapti. Endi buni trimoda bitta stulchigi bor, razmeri 1,5 metrga 1,95 ga tushadi. Xo'p. Tumbalari bilan, Tumbasida yo'q. Tumbasida sekret yo'q. Demak, kerak bo'lsa qilib berilaveradi ekan sekret. Zakasiga qarab. Ikkita tumbichkasi spalniga yonida turadigan. Sen spalnimizni o'tadigan bo'lsak, spalniga o'tadigan bo'lsak, bu miyasi divanlar zingari ishlab chiqarilgan, bu yumshoq, mana masalada bo'lgan. Bu zamenitel, mebel, mashinalar, ashkalar uchun chiqarilgan material, ustida qoplangan. Yaxshidan ekanda material. Endi buni tayda bitta sandig'i bor. Bu endi hali standart holatdagi sandiq. Mana. Bu ichlari ham bo'lingan ekan. Bu standart holatdagi sandiq. Endi haligi obunachilarga tushuntirib o'tamiz. Hali nasoslik qilib polni ochiladigan qilish kerak bo'lsa ham qilamiz. Uni ichida rasxodda farq bo'lib qoladi. Rasxod qo'shilib qoladi. Matraslar ham ortish turishda ikkitalarimiz amaliy. Endi bu spanning razmeriga keladigan bo'lsak, eni 1,90, bu chetidan chetigacha uzunligi 280. Xo'p, endi bo'lmasa buni eng qiziq joyi narxiga keladigan bo'lsak, endi hozir nargisini ham ko'rsatib o'taylik, maloshnitsini ham bir yo'q. Hozir bitta narxini ayting buni. Obunachilarimizga qiziqda narxi. Keyin yana bitta narxini aytishdan oldin arzon ayting narxini, obunachilarimizga yoqsin, like bosib, qo'llab-quvvatlasin bizni. Buni narxi o'zi 10 million chiqyapti, dastavka yetkazib berishi bilan. Endi hozir Ramazon oyi ro'zasida turganligimiz uchun, xo'p 9,5 millionga. 9,5 million. Xo'p, dastavkalar qayerlarga amal qiladi? O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha Farg'ona, Namangan viloyatlariga, qo'shni Tojikiston, Qirg'izistonlarga chiqaramiz. Ularga ham yo'lini. Dastavkasi qanaqa bo'ladi endi ular? Dastavka xizmati kargodan chiqadi, u kargoga o'zlari. Demak, kargoga o'zingizlar to'lasizlar ekan, boshqa respublikada olib. Xo'p, bu maloshnitsida endi maloshnitsi o'tamiz. Hammasi bir xil. Bunda trimos bilan shkafigacha farqi borligini ko'rsatadi. Yaqinroqdan ko'rsatib qo'ysangiz ham bo'laveradi shkaflarni. Bu trimosda ham mana parfyumeriyalari shkaf vazifasini ichkarida turadi, mana. Tushunarli. Trimosi 1,20. 1,20. Sal kichikroq ekan. Kichikroq variant. Endi bu 6 qanotli shkafini mana ko'rsatib turadi, svetdan ochiladi. Yaqinroqdan ko'rsatib o'tsangiz ham bo'laveradi. Uzun kiyimlar uchun mana. O'rtasi polka. Xo'p, tushunarli. Bunda sekret yo'q ekan. Bu sefi bor nari tarafda. Nari tarafdami? Kalta kiyimlar uchun. Mana bu 6 qanotligi xohlagan rangda
qilib berilaveradi. Xo'p. Narxlari bir xil chiqadi. Narxi bir xil. Narxi Ha, demak, xohlaganlarga 6 qanotli, xohlaganlarga 3 qanotli deylarmi? Qanaqa deyiladi? To'g'risi Kupenli variant. spanli garniturga tushunavermayman, chunki o'zim stol qilaman. Xo'p, narxi bir xil, 9,5 million so'm. O'zbekiston bo'yicha dastavka tekin. Shunaqa chiqadi. Xo'p. Endi upagovka holatda ketadimi? Qanaqa holatda bo'ladi? Xohlagan kelishuvda qilib beraveramiz. Kelishuvga qarab bormaydi, lekin upagovka bo'ladi. Mana trimo tumbalarini bir xilga odam upagovka qilib bering, bir xilga odam butun holatda urab bering deydi. Shunaqa har holat. Uni kelishib Xo'p, tushunarli. Bo'lmasa nomerlarini yozib qoldiramiz ekranga. Bemalol ustakamizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Rahmat.